Evakuator xizmati hurmatli obunachilar, evakuator kerak bo'lsa, shunaqasidan izlayib turganlar bo'lsa, albatta. Buni Farg'onadan olganmiz? Ulug'bek akamlardan. Abduvoqtdan. Ha, o'sha ikkovdan-da. Ammo ko'zingni bitta o'shalarda bor xolos aka bu. 210 ming yurgan mana. Yo'q. Ashaddiy muxlislarimizdan ekan mana. Hop, Kia Bongo minaman deganlarga. Kia Bongo avtomobilin dubl kabinalı. Ko'pchilik so'ray. 2012 yılda ishlab chiqarilgan Honda Portera avtomobili. Hali dennik? Ishlaydi. Qancha yurgan aka bu? 2009 yılda ishlab chiqarilgan Kia Bongo minaman deganlarga Kia Bongo avtomobili. Xo'p, hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Qo'qon mashina bozoridamiz. Albatta. Burjuy avtomobillar bir boshdan sizlarga sumka qilib chiqarishga harakat qilyapmiz. Xullas shunga o'xshagan xaladenliklaridan so'raganlarga xaladenliklaridan sumka qildik. Yo'qsa bir dona like bosib kanalga albatta obuna qo'ysalaring bu. 1 tonna 200 kg bungo ham bor albatta. Ko'ringlar videoni oxirigacha. Agar sizda urolog yoki ginekolog muammolar bo'ladigan bo'lsa, aloqa chiqinglar. Ayollarga ayol, erkaklarga erkak operatorimiz javob beradi. Erkaklarimizni shamollatib qo'yishadi, shamollashtirib, prostatitni davolovchi, farzandsizlik, bepushtlik bo'lishi mumkin. Shu narsalarni davolovchi maxsus tabiiy tayyorlangan pastalarimiz bor. Arab yong'oqlari esa befarzandlikda qiynalib yurgan opalarimiz, akalarimiz juda ham yaxshi yordam beradi. Uchtasi birda komplektlarimiz esa erkaklarimiz uchun ham, ayollarimiz uchun ham befarzandlik holatida iste'mol qilinadi, masofa hisoblanadi. Farzandli bo'layotganlar ham juda ham ko'p. Aloqaga chiqishingiz mumkin. Qolaversa bizda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beruvchi maxsus spreylari, kremlari, mana bunaqa tabletkalar ham bor. Bir oy davomida skidka qilamiz. Videoni pastida nomer bo'ladi. 2009 yılda ishlab chiqarilgan Kia Bongo minaman deganlarga Kia Bongo avtomobili. Orqasida joy yo'qligi hisobiga bort uzunida. Tayyor holatda plus metallari ham bor. Barolari yangi. Resorta babga bo'lgan. Shamol kelyapti lekin Qo'qon bozorida. Ichkarilari. Tegabron balon. Biz qo'yib qo'yibdi mana. Turist 87 mi yürüyen, sidin akızıydı, bak o kızı kanisyoner bor. Elbette. 138 TL'lik. 2008 yılı. Oldu Risolu'dan eken, 1 ton 200 eken bu. Hürmetli abunacılar. 1 ton ne alıydı? Bu 1 ton 200 eken ha? Yetti mi? Belento değil mi? 1 ton ne alıydı? 9 eken, 1 ton 200 eken bu. Bort uzunligi 3.40likdan eng uzuni ekan. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar, kelishilgan holatda bu avtomobilimiz sotiladi. Narx qancha? 12 dan ham o'tib beramiz. Kema bor, plus metani ham bor ekan. 138 talik motorda. Telefon nomer 33lik 500 591 91ga qo'ng'iroq qilinaveradi. Afsona tibay aka. Obunachi gap yo'q. 2 tonna, 3 tonna bitta akamiz 4 tonna ham bosyapman deyapti. Risolda bo'lib yaqtirib, bemalol haydasa bo'ladi aka. Ha, bosdi. Toshkentdan keldingizmi? Toshkentdan. Bitta o'g'il bo'libdi. Boshqa olib beramsan. Bunisi, bunisi bo'lmayapti. O'zi gruzovoylar menda hammasi. Ha. Shetdan Mercedes ham shetdan olib ketilgan. Mercedes ham, ha? Endi bozorni ko'ryapsiz holatini. Xonim. Ismingiz kim sizlar? Islombek aka ismim. Islombek aka, yaxshi. Men doim birinchi yangilik patcha saqib qo'yganman-da. Ha. Aka sotildimi? Sotildimi? Nechi puldan qaytdi? 5. 5 dan qaytdi. Bermadingiz 5 ga.
Koşa sürat, siyon kaki gəmiz o çıxar da, xuda xalasa. Satılmadı. Neç pul qılışdı aka? 12. Vermədiniz 12 ya? Yox, yox. Hyundai Porter avtomobili, hörmət obunasılar. 12-yə verişməpti mənə. Bozorda maşina qalmadı mənə. Mən nəhayət soyungisi uzun. İndi həmmə qaytadı indi. Onu iki yarım mindi yaptı aka bunu. Onu iki yarım mindi. Benzin motor. Adaşmasam şunaqa yana bilmem 601 degende yem kılıyordu. Ama siyonka kılıngan. Çıkadı. Maşitte o sprinter yem var ötü yana da anaka gurzovu yem var ötü. Az geledi. Kimin onu ikinci yılda işlep çıkarken Hyundai Porter avtomobili? Hala denlik? İşledi. Kaç yürgen ki bu? Özüm görü oğlum ben kaç yürgen. 213.000 yürgen bana. Hava yok işledi. Ben de şuna kasıda izle gelirler bu. Sen de şuna kasıda. Balonları yenge bana. Zapaske balon bu var bana. İki de zapaske balon. İri sor da babke bu gen. Bana hala dedi hiç geliriz. Balon holatları. Bu yok demiş ki var. Bu yok ama açılar. Bana benim alalım. Kokla gen terapiyiz değil mi? Yüklesiyiz bu olarak. Ne iş bu leke bu? 13 yarım. Kemi var. 13 yarım bin dolar eken kamı var elbette. Kelişilgan holatda sotiladi. Varianti bor mashinaning aka? Faqat narxga. Qanchani ko'rdi aka? Narx bo'lgan yo'qmi? Telefon nomingiz? 91 lik. 121 151 20 21 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar bemalol xudo xolasa. Kelishilgan holatda sotiladi. Yo'q. Aşağıdaki muhlislerimizden eken bana. Hop, Kia Bongo minaman degenlerge. Kia Bongo avtomobilin dubl kabinalı. Kopçiliği soru yaptı. Bozorga çıkmakken için sünk yakma yapmış. Bana üçü bugün bozorga çıkıp kaptı. Yile? 2014. 2014 yılında işler çıkarılgen. Borta 2 metrelisi de. Tentke ruhsatı var. Metanı var. 138 talik. Bu 33 talik. 33 talik motor da. O'zining radnoy motori i eskirog'i bundan oldingi vipskasida 38 talik bo'lib chiqadi remin motor i plus hozirgi momentda 33 talik 12 dan tepasi 33 talik bo'lib chiqadi. Rul regulyovkasi ruligacha qiziydi ekan, mashina super ekan, ha? Konditsioner. Bu qancha yurgan ekan bu? 277.000. 277.000 yurgan. Mana keyingina bu yerda mana knopkasi bor. Bu knopkani haqida ma'lumot berganmiz, ya'ni orqa sidinani ishiradi, ya'ni belgi. Tegishi uchun, to'g'rimi aka? Dilkasi ham o'ntur ekan. Mana keyingina ichkarilari ham. O'ntur. Tunka qoplangan. 130 Ya bu bir tonnalik 33 talik. Zapaskalagacha bor. Ikkita zapaska balon bor.
Urqalar yaxshi aka, ha? Ha, mos demoqchi edim. Hamma yo'q shu. Bu qancha yuryapti aka metanda? Dalniga bo'lsa 200 dan o'tadi. Dalniga bo'lsa shu metanda. İyi, qavruchkasi uni. Ruchka hozir ko'p qo'yamiz hozir. Qavruchkasi bor, ha? Hamma yo'qi bor. Bo'ldi. Endi ruchka muammo bas, vatangu. Pul 14. 14. Yo'q, cho'ramiz u. Ha, bu aytilish narx, ha? Sroshni sotiladi. Sroshni sotiladi, akamiz dehqon. O'zi minib yurgan mashina. Kamini qilib beradi, xudo xolasa aytilish narxi. Qanchalar atrofda chiqsa naqd pul bor ekan? Chiqursin. Chiqursin, ha? Variant qilib beralamizmi? Yo'q, variant kerak. Faqat naqd. Faqat naqd. Mashina bo'lsa-chi? Yo'q. Faqat naqd kerak. Telefon nomer? 99. 99 lik? 030. 030. 09. 09. 70. 70 raqamiga aloqaga chiqishroq, xudo xolasa. Mashina qayerdaki? Mashina parkentdagi. O'zim men o'zim maslahat bo'ydiraman, yangi. Ha, bo'ydada turasiz. Hozir generalnidasiz. Demak, sotish huquqingiz bor. Bo, hamma yo'q bor. Bo'ldi aka. Demak, 10 da aytaman-da, bu o'zi firma nomerda mashina ham, to'g'rimi aka? Bo'ldi aka. Xudo xolasa qo'ng'iroq qilishadi, kelishib olasiz. Tenti bormi? Yo'q, tenti. Shu holat. Shu holat. Xo'p, udar bo'lib kaltaygan joylari yo'q. Top-toza. Kraska, praskasi bor endi, beda bu tompomida bor. Ha, tompomida bor. Bo'ldi aka. Xo'p, 2008-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter avtomobili, tentga ruxsati bor. Tenti ham balandidanmi bu aka? Ha, baland. Balandiroq ekan aka. Kraska, kaltak, ular bor. Hech narsasi yo'q, top-toza mashina. Ya'ni kaltak yemagan. Orqa baloni yaxshi, oldi baloni ozgina. Nima ekan, ha? Bu buni Farg'onadan olganmiz. Ulug'bek akamlardan. Ha, o'sha ikkovdan-da. Ammo ko'zingni bitta o'shalarda bor xolos-da aka bu. 210 ming yurgan mana. Bakoy qizidi, konditsioner bor. 26 talik aka. 26 talik motorda mana. Tayyor holatda albatta, rul rigulovkalarigacha bor, elektropaketlar. Ishlatib-ishlatib endi sotyapsiz. Balon holati. Aytib o'tdim, bortimiz 285likdan. Albatta TNT ham yangi holatda. TNT'ni ishlatmasdan shekilda. Orqa balon yangi ekan. Metani bor. Tunka qoplangan mana. Buni qishda oldingizmi aka? O'shanday shekilda. Ha, siz olmaganmisiz? O'zim olganman. O'zingiz olgansizmi? Ha. Bu nomer kimdiki bu? Ha, o'zingiz nomeringiz aka. Albatta. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar, kelishilgan holatda sotiladi. 210 ming yurgan. Nechi pul so'rayapsiz aka buni? 12. 12 yarim ming. Kami bor. Bozor narx qildimi? Endi keldi. Hali narx bo'lgan yo'q. Ammo kelishamiz. Variant yo'q, ha? Mashinaga barter. Faqat naqd pul kerak. Telefon nomeringiz? 88 lik 205 44 22 raqamiga aloqaga chiqib olasizlar, hurmatli obunachilar. Hech qanaqa rasxat qilmaysiz, olasiz faqat minasiz, chunki tentlarigacha tayyorlab qo'yilgan. Masalan, endi tentga kerakli bo'ladigan narsaga oldingan bo'lsangiz, yuk oldingan bo'lsangiz, tayyor tent top, ketilaverasiz, tepib bekilami yoki ochiladimi? Ochiladi. Ketadi oxirigacha. Kameralargacha bo'lmoqda. Qani kamerasi orqa? Mayda keyin oldida bor-da. Ya, manikka tushgan kamera. Ha, kamera baqa qo'yib qo'ygan ekan mana. Oldi orqa kameralargacha ishlaydi. Mashina qayerda ekan hozir? Rishtondagi. Rishtondagi o'zimizdan ekan. Albatta qo'ng'iroq qilib bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Telegram bor ekan. Bir tonna yozilgan, bemalol 2 tonna, 2,5 tonna. Qiynalmasdan olib ketadi, xudo xolasa. Evakuator xizmati, hurmatli obunachilar, evakuator kerak bo'lsa, shunaqasidan izlayotib turganlar bo'lsa, albatta mana tayyor evakuator. Uzunligi qancha aka buni? Aytib turasiz endi. Uzunligi
Uzunluğu 7 metre. 7 metre. Yılı ne çeşitliyiz? 2008. Yani Gürzavoy avtobusdan yığılgan bu ha. Senci kabine. Ha, senci kabine. Bu motoru qanaq avtobus kim? Avtobusdi motoru. Eshiklari ham yaponiyski eshikmi? Men bular bu koreyskimi? Hmm. Cha Dubaylikida. Balonlar yaxshi ekan aka. Mana tayyor evakuator. Pulni haqiqiy topadigan mashina mana shu. Hey, evakuator minaman deganlarga tayyor evakuator. Xohlovchilar bo'lsa, qo'ng'iroqlilar akam zudlik bilan sotadi. Mana unaqa mashinami, bundanmi? Xullas Isuzuni o'zini ham olib ketaveradi. 10 tonnali mashinalarga chop ketadi. Kamaz, mu, zil, mu, farq yo'q, hammasini olib ketadi. Sig'sa bo'ldi. Dramasi butun ekan mana. Motor ishlari bor. Tayyor. O'zi tortib, o'zi tushiradi. Oldim ulari, mashin yangi ekan. 19 ming so'rayapsiz. Kami bor aka. Qanchani ko'rdi aka bozorda? Platformasiz 15 ming, 16 ming qilishadi. 15 ming, 16 ming qilishadi. Bergangiz yo'q. Qo'shingizda yuradi. Telefon nomeringiz? Ana ishi. Mo ishlarda telefon nomer shu sizniki. Qarang, bu ozmoz yetmay qolganini ham kutib yuraveramizmi? Ha, variant. Variant qidiramiz. Qanchaga, 1.5 ga chiqsa, 5-6 ga qilib beramizmi? Bu hozir rasa pul ishlaydi qo'l mashinada, to'g'risi. Chunki ozgina yursa ham 300 ming, 400 ming bemalol ishlaydi. 10 tondanmi aka? 10 tondan olaveradi. O'zini Isuzuni ham olaveraganda bo'lmasa? Ha, olaveradi. Taroziga kirmaydi bu. Endi taroziga kirmaydi. Ana bu maxsus evakuatorda bu. Maxsus. Bunga bir litsenziya biznes olish kerakmi? Hech narsa kerak. O'zi litsenziya. Ha, buni o'zi turishi litsenziya, ha? Telefon nomeringiz? 94lik. 587 99 22 22ga aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. Tushdigina ko'rsatib o'tib ketay. Shu eshikdagini. Mana, mashina nomerlarga xullas qo'ng'iroq qilaverasizlar mana. Evakuator haqiqiy sotib olaman deganlar bo'lsa, mashina nomerlarga aloqaga chiqib, bemalol qo'ng'iroq qilsalaring bo'ladi. Umuman rasxod yo'q, faqat minnatdor xolos.